Ana, ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti yerim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim, va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim xotin. Kim edi bu? Enam-ku qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men maksimalniy воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'zida. Ya hozir ishtoniga biror narsa qo'yadi mana shuning. Mana shu borku chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz kelin? Kim bu mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizday bo'lib ketibdimi? Ne ishlaydi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bulay. Voy! Sen kimsan ey? Tochkani xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu pituq? Kimsan? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz g'ani. Buni ham tuqqanding, ha? Bu dadang O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha? Qani dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Ya, lala kutagliklarimmi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha shu bolalaringga olib keldim-da. Ha ho'kizdek katta bo'lib ketishini qaydan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi bor-ku, Amerikadan olib kelinadi. Materialini ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Valbrisdan. Voy, o'lib Sen kimsan? Amaki chektira olmaysizmi? Ho, rossiyskimi? Bas qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmadim. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, necho? Mana meni ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kelib Dilmurod dema deydi hamma. Nima dadangman man, dadangman. Sigaret chekyapsanmi? Qayerda xato qildim bolam? Shu ko'pga ketib xato qildingiz-da dada. Привет, осёл! Salom, eshak! Salom, eshak! Voy, haykal qimillagan kar! Voy, haykal qimillagan kar! Ya mana uni ikkita o'ramasi bor, ikkita uylanadi bu. Xotinboz bu. Bitta bu. Sen ikkita uylanasan. Aldayapsan, bitta bu. Sani Mandasi, mandasi. Sen. Ya mana unda bitta. Bu sadoqatli. Zo'r o'qiysan. La'natlangan uycha. Bu yerdan o'tayotganda og'zingni bekitib o't, tishing ko'rinmasin. Nimaga? Nimaga? Tishing to'kiladi. Sen bu yoqdan ketasan. Sen bu komandadan ketasan. Sen bu yoqdan ketasan. Ya unday qilma. Boshingga kulfat keladi jinni. Mana bunday qilasan. Ey, hushtak chalma. Nimaga? Uylaringga o'g'ri tushadi. Ey, senga qaysi biri katta? Mana bu katta. Qani bitta urchi buni. Mana. Ey, seni urdi, seni urdi. Qaysi biri katta? Bu katta. Qani bitta urchi. Ey, Ben urdim, davay, sen davay, de. ur. Ey, sen nima urdingmi? Bolaligim seni sog'indim. Men sevib qo'yaman, sevib kelay. Ey, kar, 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 kar. Amin, mana shu kampirim sog'ayib ketib ko'rmaganday bo'lib avvalga indamay turing. Qizim, mana o'qiyapman-ku, jim tur. Hech narsa bo'lmaganday, yomon sen kimsan sen? Sen nima duo qilyapsan? Assalomu alaykum dada. Ya, kampir kuyoving keldi seni ko'rgani. Oh, oh, kuyov, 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 qani. Qani, kuyov, to'rga o'ting. Yo'q, siz o'tiring dada to'rda. Yo, siz mehmonsiz kuyov, to'rga o'tiring. Yo, bizga uyat bo'ladi kattalar turgan. Ya o'tiring to'riga siz o'tiring. Yo'q, siz o'tiring. O'tir, o'tir. O'tir, qo'tir to'riga. Parik kiyganmisan? Dada, siz o'tiring to'riga. Yo, sen o'tir. Assalomu alaykum qarindoshlarim. Ye bo'ri bosar keldi. Bu bo'ri bosar kampir oktagon ligaga chiqyapti. Bolam yaxshimi? Yaxshi shukur. Qani, bo'ri bosar to'riga o'tir. Yo'q, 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 to'raga siz o'ting. Ya sen oktagon ligaga chiqyapsan, to'riga o'tir. Men bir oddiy bolaman, siz kattasiz, siz o'ting to'raga. Ya to'riga o'tir, o'tir, o'tir. Yo'q, yo'q, siz Zaman xo'laman 15 sutkaga o'tirasan. Kuyov o'tirsin to'raga. Assalomu alaykum. Ya tabib keldi, tabib. Alkashida tabib bo'lib ketdi. Xolam yaxshilarmi? Yaxshi, shukr. Qani shu xolam bo'lmasa, Aytganingiz kelsa nasib bo'lsin. Kayvoni hali o'qigani yo'qdi uni. Xolam umrlari chopalab yurib yurib bilan ketsin. Tabib to'riga o'tiring. O'zi o'tiring to'riga. Yo siz tabibsiz, to'riga o'tiring. Endi sizni mo'ylovingiz bor, hurmatingiz bor, to'riga o'tiring. Siz odamlarni tuzatyapsiz, tabib o'tiring, hozir bir narsa qilib qo'yaman. Oktagonchi o'tirsin to'riga. Yo'q, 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 kuyov o'tirsin to'riga. Dada o'tavering o'zingiz to'riga. Yo tabib o'tirsin. Assalomu alaykum. Ya, chirtak keldi, chirtak. Chirtak sen mana shu pastda o'tir, sani joying mana shu yerda. Ibe, bu kishini joyi to'rda. Nimaga? Bivayda yutganlar. O, qanday yutding uni? Uzcard kartasidan 50 ming so'm onlayn to'lov qildim, BYD One up chiqibdi-da. Ha, undan tashqari Fukok, Maldiv, Tailandga sayohat ham yutib olsanglar bo'ladi. Unda to'riga BYD'si bor bola o'tiradi. Qani, qani kel. To'riga o'tir. Sani BYD'ing bor, san to'riga yarashadi. Yo, yo, to'riga. Tabib o'tirsin, tabib. Yo, yo, sani BYD'ing bor. Kuyov o'tiradi. O'tir. Mana shu to'r yesil senlarni bitta ish to'rga o'tir. Kasal odamni ham mana shundan qildilaring. Bo'ldi, kapir o'tir, taksi ko'zing og'riydi. Tabib. Tabib, kelsam o'tir to'riga. O'tirmayapman. Taksi ko'z qayerdan keladi? Xullas, mana shu Tonight Club. Tonight Club degani nima degani? Bo'ri. O'zing bo'ri. Bu o'yna, o'yna, tolka o'yna degani. Ichkariga kirib DJ akaga do'stim, do'stim, seni ko'rib o'sdim degan qo'shiqni qo'ydirib o'ynamalaring, sharmanda qilma. Bu yoqqa faqat 50 Cent. Sen nima xalat kiyib olding? Богатый ko'rinadi. Ночнушка kiyib kelmabsan-da. Bu yoq ночной klubku. Походка нормальный mi? Походка дерзкий bo'lish kerak. Bu nima bu? Abu Sahiydan shuni oldingmi? Zo'r-ku. Salomonxonnikimi? Давай ketdik. Mana uni kirgizib qo'y shashonchani. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I take you to the candy Kentavr mana ночнушка ngni yech. Ular sharmanda qilding odamni. Chidaverma. Mana chivishchani kim olib keldi viskichani? Mana jingalak aytdi. San viski ichging kelib qoldimi? Uyda kachalkadan suv icharding san. Viski ichaman deysan san. Hey, qiz olib ketamizmi? Olib ketaylik. Men hozir borib qizlarni o'rayman. Sanlar qisib o'tir. Viloyatdanligimizni bilsa ketmaydi. Toshkentcha gapi. Dance polga meni ruxsatimsiz chiqmalaring. Yoraman. Mumkinmi bo'shmisizlar, qizlar, xatlisizlar? Toshkentlik. Vau, ziyom ekanmiz-yu. Bo'shmisizlar, qizlar? Siz qishloqdanmisiz? Qayerdan bildingiz? O'rtoqlaringizni o'ynashini qarang. Tursin! Öl, öl, шампанский bilan aroqni aralashtirib. Qara! Tursin, nima qiliq bu? Dance polga chiqma dedimmi senga? Sen 91larni zo'r eding-ku. O'zimizni qishloq bachalar o'ynadik shunga. Va u to'yda o'ynaydi bu diskoteka. Qanaqa qo'shiq o'ynaymiz? Sevinch bormi? Sevinchni qo'y, uka. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Nega endi qilmay qo'yding, nega endi kelib suymay qo'yding. Doktor, iltimos xotinimni tug'dirib bering. Какой срок? Срок i o'tmagan, ey. Какой район? Откуда вы? Nima deyapti? Qayerdan bilaman? A, mikrorayon. Какой микрорайон? Почему по-русски объяснить не можешь? O'zbekcha gapiring, iltimos, tushunmayapmiz. Почему по-русски не можете объяснить, а? Идем, а? Bo'pti, xotin, yaxshi tug'ol. O'l rus tilini bilmay sharmanda. Shu bolam tug'ilsin, rus bog'chaga beraman. Rus tili bilan ingliz tilini чётко o'rganadi. Nevaram qani? Toza odam sog'inib ketdi. Juda shirin bola bo'lgan. Bog'chada edi, hozir kelib qoladi. Yana keldi. О, какие люди в Голливуде, бабуль! А, как дела, бабуль? Как настроение, как давление? Все хорошо? Лападай. А, это шутка, бабуль. Воу, what's up? Это кто, красавица? What is your name? So'kmayaptimi buningiz? Where are you from? Nima deyapti buni? Buni rus bog'chaga berganman. Til o'rganyapti, onajon. Oh my God! Вообще не знаешь по-русски английский, а? O'g'lim, kechagi she'ringni ayt, стихотворение вчерашний. Go, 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 shawty. Eshabette, vilangdoni, eshabet, avila vila gila. Ey o'chiray sharmanda. Shunga o'zimizni o'zbek tilini o'rgatsalaring bo'lmasmidi? Bo'pti. Katta yigit bo'lsin, amin. Что говорит он? Baby, bu mani onam, my mother. А это ваша мам? Rahmat aytgin, спасибо скажи. А тогда thank you твою мать. O'ldi sharmanda. Tirziqalab. Ishqilib 2 oyda bitirasanlarmi remontni? Ha, ulguramiz, biz professionallarmiz. 2 oyda uyingizda куколка qilib qo'yamiz. Qarada kelib ko'raman lekin. To'xtang. Ha, 200 ming pul tashlab keting. nimaga? Ну, endi краска ga, краска ga. Bo'pti. Mar. Cho'p aroq olib keta. Remontchi. Shoshyapsanmi? Yo'q. Yonyaptimi bu joy? Yo'q. Давай olib kel aroqni. Sen ЗАГС ga nima olding? Kolbasa oldim. Halolmish qilib. Minusi jo'ra. Yo, плюс, плюс. Minus. Yo, плюс, плюс. Uradi hozir ko'rasan. Ko'ramiz. Ha, minusmikan? Ha, minus. Ya, subhanalloh. Assalomu alaykum. Qani remont? 2 oyda bitadi deganing qani remont? Amana куколка ku. Shumi куколка? Ha, nima qilaylik? Biz ham o'ynab yurganimiz yo'q, bir normal asbobimiz yo'q. G'irr qilib ishlaylik biz ham. Ha, hali asbobmi? Hozir men senga asbob bor ustani olib kelaman. Tomosha qilasan. Tomosha qilamiz. Bo'ldi aka, uy tayyor. Mana bo'lar ekanmi? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Ha, mana aytganimku, asbobni zo'ri kerak deb. Asbobing soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deydi. Asbobi ham bo'yiga yarasha ekanda. Bu yoqqa ket. Sen qaysi asbobni aytyapsan? Ana, ana asbobni. Epa. Ha, epani aytyapsanmi? Ha, o'l nima? Qarzingni qachon berasan, tumocha? Bo'ldimi? Bo'ldi. Ey, yana bitta gap bor, gapirib ber. Pulini bersang, любой narsani gapirib beramiz. Pulini ber. Qachon uylanasan, so'ta qo'zi? To'xtada. Тупой misan? Biz aytgandan keyin endi u uylanadimi? Gapiravermaysanmi? Pulni olyapsan-ku. Yo, biz gapirishga gapiraveramiz, просто pul жалко da. Sal kallani ishlatinglar. Ota-onasiga salom yo'llaylik. Shuni aytgan. Qachon choyxonaga chiqasan, erkak? Bo'ldimi? Yana kimda tabrik bor? Aka, sinfdoshlar gruppasiga biror nima deb bering. Kassaga pulni to'lang, очередь da turing. Rahmat. Kimga yana? Jiyan bittasini inadan so'kvar. Biz enadan, onadan so'kmaymiz. Normal tabrik bo'lsa aytamiz. Ha, keyingisi. Unda aziz xotin quli dvor. Ha, uni aytamiz. Nima bular hammasi xotin qilimi nima balo? Sanga nima? Soqqasini ol, xotin qilib bo'ladimi, boshqa narsani qilib bo'ladimi, nima farqi bor? Akalar yuringlar, O'zbekistonga olib ketaman. Biz O'zbekistonga bormaymiz. Ikkita sinfdoshimni futbol o'ynataman deb olib ketganda, hozir to'ylarda дежур da yuribdi ekan bechoralar. Tinchga tabrikni qilamiz, soqqani qilamiz bo'ldi. Soqqa tamom, soqqa. Давай, kim nimani qilib? Ha, nimaga to'xtadingiz? Yo'limiz ekan, olaylik. Ha, men shoshyapman. Assalomu alaykum aka, Registonga. Registon yo'limiz Moskva vokzalku. Jon dodar akam, Endi mani hidi chiqdi. Metan gazni. Ya bu metan gazi hidi emas. Bu bilaman qaysi gazni hidiligini. Tavba qildim. Farosat ham ketganmi Amerikaga green card yutib, ha? Odam olaylik, yo'ling. Oling, oling, cho'ntakka ham oling, soling onasini ham. Bu dam. Dam ne dam? Voy, nima qilyapsiz? Ko'z qani? Es, ko'zmasmi? Qayoqqa keldik, botib ketdi, jonga tegdi. Mana keldik, yetib keldik. Tush. Bu aeroportga emas. Bari qol, tush. Men vokzalda edim. Orqadan ketasan. Dajavro. Endi nashavetdi. Bari qoling. Aka keldikmi? Ha, haydang endi. Ey Xudojon, endi vokzalga qanday ketaman? Девушка, можно мне бизнес-класс? Yeah. Okey taksimi bu? Okey taksidan biznes klass chaqirganmidingiz? Ha, ha, ha. Вообще biznes klass-ku bu aka. O'tiring. Akajon, odamlarda insof qolmabdi. Vokzalga desam aeroportga 10 ta odam tiqib olib ketdi meni. Bo'ldi, bo'ldi, asabiylashmang, suvdan iching. Rahmat, suv ham berasizlarmi? Albatta. O'zi meni mazam yo'q edi, apchi. Salomat bo'ling. Doridan iching, dori. Tuzatib. Dori ham berasizlarmi? Albatta, tuzatib ham qo'yamiz, больницаga bor. Yo'q, yo'q, okey taksi zo'r ekan-da. O'zi meni qornim ham ochdi, akajon. Obed ham olib beray. Iloji bormi? Shashlik, osh. Shashlik, shashlik, shashlik. Akajon, o'zi meni boshim ham og'riyapti-da. Massaj olasizmi? Iloji bormi? Albatta. Marhamat. Ye, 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 zo'rku. Akajon, o'zi meni qarzlarim, kreditlarim boshimdan oshib toshib yotibdi. Voy, bilat qanaqa odamsan sen o'zi? Sen otangni chaqirdingmi, taksini chaqirdingmi? O'ylantirib ham qo'yay birdan. Iloji bormi? Tush, Pulini beraman. Pul muli ham 5000 beray.